assalomu alaykum bugun sizlarga uy sharoitida piling qilishni ko'rsatib bermoqchiman bu uslub judayam arzon va oson bo'lib yog'liq yuzlarga ayniqsa judayam to'g'ri keladi va har hafta bir marta qilib tursangiz burundagi cho'rni tochkalar yuzdagi dog'lar va шелышеnияni oldini olasiz yuz parvarishi uchun albatta uydan chiqib kosmetologga yozilib borishingiz shart emas mana shu aspirin tabletkasini man odatda yuzimga ikkita ishlataman uchta solsangiz ham bo'ladi agar butun yuzga ishlatiladigan bo'lsa qilib un holatiga kelgunicha maydalab olamiz holatiga keltirib olganimizdan so'ng yaxshilab maydalab un holatiga keltirib olganimizdan so'ng esa unga qatiq qo'shamiz yoki kefir kichkina qoshiqda uch qoshiq qo'shsangiz yetarli bo'ladi agar osh qoshiqda soladigan bo'lsangiz bir qoshiq to'ldirib solsangiz bo'ladi mana shunday holatda bo'ladi Skrabga o'xshab yuzni tozalab olib gidrofilni masla bilan yuzimizga massajniy harakatlar bilan suriladi skrab liin tayyorlab bo'lgach yuzimizni tozalab olamiz ishlatganimizdan keyin yuzda qizarish bo'ladi lekin ozgina achisish bo'ladi xuddi piling qilgandek lekin bundan qo'rqib ketish kerak emas u tezda yo'q bo'ladi ya'ni 5 daqiqa 10 daqiqada uzog'i yuzlar oqarib свежий bo'lib qoladi tozalab oldik endi esa surishni boshlaymiz agar shutka yoki ubu, bu o'zizga удобный bo'lgan narsa bo'lsa bemalol ishlatish mumkin manga eng qulay qo'lim xuddi skраб surgandek mana shunday aylanma harakat bilan yuzimizni barcha qismiga surib chiqiladi qattiq aslida bu aspirin tabletkalarni ezib olgandan keyin unga yoki bir qoshiq asal va limon suvini siqib yuzga surilsa ham juda ham foydali bo'ladi lekin asalga ko'pchilikning allergiyasi bor bo'lganligi sababli qatiqning esa hech qanday zarari yo'q shuning uchun qatiqda ko'rsatib berdim kefirda chunki asalga o'zimni ham yuzimga mayda siplar toshadi ba'zida ho'p butun yuzimizga surib chiqqandan keyin ko'rib turganingizdek hali anchasi qoldi bemalol tomoq bo'yin atroflariga ham sursangiz juda judayam yoqimli bo'ladi teringiz va mana shundoq yuzga barcha tomoniga surib chiqqandan keyin 5-6 daqiqa yumshoq harakatlar bilan ya'ni aylanma harakat bilan yuzimizni massaj qilamiz va skrabni qurishini kutamiz 10 daqiqacha yuzda turadi va u qurigandan keyin bemalol yuzimizni gel для умывания bilan yoki penkamiz bilan yaxshilab yuvib olamiz va albatta qilamiz bu video sizga foydali bo'ldi deb umid qilaman sog' bo'ling salomat